Savol. Namozdan keyin o'qiladigan tasbih va oyatal kursiyning tartibi qanday? Kecha bittasi keldi, kecha deganim yani shu haftada. Shu namozdan keyin imom burilib qavmga qarab o'tirishi, tasbih aytishi hammasi bid'at. Sunnatda yo'q, debdi. U odam katta joyda o'qib kelgan ekan. Men aytdim, bu hamma hadisda bor. Qaysi hadis kitobini ochib, namozdan keyingi duo degan bobini qarasangiz, hammasida bor. Rasul akram alayhissalotu vasallam har namozda qilganlar buni. Bir paytda bir paytlarda o'ng yuzlari bilan o'g'irganlar, o'g'irilganlar, bir tarafda chap yuzlari bilan bo'lgan, hammasi bo'lgan narsa. Bu qanaqa qilib buni sunnatda yo'q deydi u odamingiz desam, kim biladi shuni deyapti. Bu bid'at. Bid'at zalolat, zalolat do'zax.